Nerimli aka, Argentina va Fransiya o'yinida hozir xavfli burilish, Messi penalti tepmoqda. Messi, Messi. Yo'q, ura olmadi Messi. Hozir Mbappe ni gala penalti tepmiş. Mbappe zarba! Gol! O'yin boshlanmadimi? 5 minutdan keyin boshlanadi. Aka, tur ko'ramiz. Nima Real formasini kiyib olding o'zi? Ronaldo yaxshi ko'raman. Ronaldo qaysi komandada o'ynaydi o'zi? Menga Ronaldo yaxshi ko'raman. Vay, zo'r o'yin bo'ladi, lekin mashin. Jamoa qiziq bo'lmaydi lekin. Nima? Ronaldo yo'q bo'tdi. Qaddam Leo Messi. Gol! Gol! Qo'lida hech balo kelmaydi, mashin penaltidan uradi bular. Ronaldo u, aka, varadadan, varada gol uradigan. Grias. Ha, nima bo'ldi endi? Gol bo'ldi. Bu sxema deyiladi, taktika deyiladi. Tushundingmi? Ronaldo 5 taktika yurardi, bitta o'zi, aka. Mbappe! Gol! Hozir Messi shunaqa gol urganda oddiy gol edi-yu. Menga aka, Messi chempion bo'lmasa bo'ldi. Wo, ana, mana tepada mana baratar qo'lingga kelib gol bo'ladi. Gol, gol, gol. Mbappe'ni yutug'i nima deb bilasizmi? Yoshligida Ronaldo bilan rasm yetishgan bu. Voy voy voy, endi nima bo'ladi? Qo'shimcha minut bo'ladi. Tikagini o'chirib o'tirgan. Ronaldo bo'lganda qo'shimcha minut minutini qo'shib o'tirmasdi. Qaray, qaray. Qaray. Yes! Jonim, bu Messi bo'ladi. Tanishib ol, jahon chempioni, Mbappechilar, Ronaldochilar, Neymarchilar. Shu bo'ldi, xo'p. Voy brat, hazillashdim siz bilan. Mana Argentina mana.